Boshlang'ich $1000 bilan 12 ta viloyatga mana shu Nexia 2 halol nasiya savdoga berilayotgan ekan. Akalar, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Nomerlari ham zo'r ekan, akalar. Обзорчик qilib beramiz, akalar. Yili 2015-yil, 1.6 донос motor, без konditsioner varianti, akalar. Faralari yaxshi holatda, balon holatlari ham juda ham yaxshi, akalar. Salon qismiga kiradigan bo'lsak, akalar, обшивка lar yaxshi holatda. Yaxshi чехол lar taqilgan, полка lar yaxshi holatda, o'zini mana bunaqa rullari. Пробег i qancha edi? 273 ming kilometr yurgan ekan. Xullas, tayyor holatda. Mexanika ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bunaqa yaxshi narsalar qilib qo'yilgan ekan. Yaxshi pioner magnitofonlarigacha bor. Shu lyuk yo'q ekanda shu. Ha, hazil hazil bilan. Xo'p. Bamper to'g'irlab berishadi. Ikkita fara olingan, akalar. Ikkita fara olingan. Ikkita farani ham qo'yib berishadi. Xo'p, faqat Toshkent shahrida demayman, 12 ta viloyatda dedim, akalar. Xo'p, mashinani ko'rinishi вроде yomon emas, akalar. Xullas, kelib ko'ringlar, inshaalloh yoqsa, baraka qilsanglar bo'ladi. Boshiga $1000 berasiz, oylik to'lov keladigan bo'lsak, 280 dollardan 24 oyga, akalar. Xullas, tegraga nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar, akalar.